Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli vebinar ishtirokchilari. Men sizlarga o'sha TALIS tadqiqoti haqida batafsil ma'lumotlar berib o'tishga hozir taqdimotimni ko'rsatib o'taman. TALIS tadqiqotiga mana O'zbekiston ilk bor ishtirok etmoqda va o'sha tadqiqotning umumiy ma'lumoti sizlarga batafsil tushuntirib berishga shu vaqt mobaynida sizlarga tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Mana TALIS tadqiqotida aytib o'tsam, avvalambor birinchi o'rinda bilasizlar, bizda o'sha milliy markaz faoliyatini olib boruvchi muhim hujjatimiz bor. Bu O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yildagi 8-dekabrdagi 997 sonli qaroriga muvofiq o'sha ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotni amalga oshirish milliy markazi faoliyat olib boriladi. Ushbu qarorga muvofiq milliy markazning vazifalari hamda o'sha xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlangan. Ushbu qarorga muvofiq milliy markaz xalqaro tadqiqotlarni tashkil etish hamda muvofiqlashtirishda O'zbekiston Respublikasining vakili sifatida ishtirok etish hamda ta'lim sifatini baholash sohasida xalqaro aloqalarni o'rnatish va xalqaro loyihalarni ishlab chiqish va amalga oshirish vazifalari qator belgilangan. Yana xabarlaring bor, milliy markazimiz qo'shimcha qarorga muvofiq o'sha tadqiqotlarni ham o'tkazib keladi. Bu o'sha yuqorida aytilgan PISA, PIRLS, TIMSS tadqiqotlari va so'zsiz TALIS tadqiqotini ham milliy markaz zimmasida ishlatilgan. Endi mana TALIS haqida sizlarga ma'lumot berib o'tsam. Umumiy ma'lumot olganda TALIS bu o'qituvchilar va maktab rahbarlarining kasbiy va pedagogik rivojlanishi, shuningdek ta'limdagi muhit va sharoitlar haqida tegishli tahlillarga imkon beruvchi mustahkam ko'rsatkichlar bo'yicha ishonchli va taqqoslanadigan ma'lumotlarni ishlab chiquvchi tadqiqotdir. Ushbu tadqiqotda asosan o'qituvchilar va maktab rahbarlari ishtirok etadi. Maktab rahbarlari va o'qituvchilar so'rovnoma orqali amalga oshiriladi. Bu har bitta so'rovnomaga taxminan 45-60 daqiqa vaqt sarflanadi. So'rovnomalar onlayn yoki qog'oz shaklda amalga oshiriladi. Keyingisi mana TALIS tadqiqotining davriyligini ko'rsak, TALIS avvalambor birinchi bor 2008-yili o'tkazilgan va hozirgi yilga qadar 3 davrilik, o'sha 3 davrilikda o'tib kelgan. Bu 2013-yili va 2018-yili. Va ko'rib turibsizlar, 2024-yilda TALIS tadqiqotining 4-chi davriligi bo'lib o'tadi va ushbu davrilikda O'zbekiston ham ishtirok etadi. TALIS butun dunyo bo'ylab ta'limga ta'sir qiluvchi hamda davom etayotgan muammolar va yangi o'zgarishlarni hisobga oladi. Shuni ta'kidlash lozimki, TALIS tadqiqotining diqqat e'tibori hozirgi kunga kichik yoshdan to'liq o'rta ta'limgacha bo'lgan barcha ta'lim bosqichlarining ahamiyatini hamda ta'lim imkoniyatlaridagi tengsizliklarni aniqlash zarurligini e'tirof etmoqda. O'tgan 10 yil mobaynida o'qituvchilarning tashabbus ko'rsatish va o'zgartirish olib borish qobiliyatini rivojlantirishga e'tibor qaratildi. Bu e'tibor tufayli o'qituvchilar COVID-19 pandemiyasi uchun 2020-yildan buyon ta'lim tizimlaridagi uzilishlar, shu jumladan o'zgartirilgan holatlar yuzasidan paydo bo'lgan savollarga javob berish kerakligini juda ham muhimligini ta'kidlab o'tgan. TALIS dasturining umumiy maqsadi bu ishtirokchi mamlakatlarga samarali o'qitish va o'rganish uchun shart-sharoitlar yaratishga qaratilgan ta'lim siyosatini ishlab chiqishda yangi ustunvor yo'nalishlarni ko'rib chiqish va aniqlash imkoni beradigan ishonchli, dolzarb va qiyosiy ma'lumotlar taqdim etishdan iboratdir. Tadqiqotlar maktab o'qituvchilari va direktorlarga nafaqat milliy, balki xalqaro darajada o'z fikrini bildirish imkonini beradi. Bunda ta'lim muassasalaridagi ahvol, o'qituvchilarning faoliyatidagi muammolar tizimli tahlil qilinib, natijalar individual tarzda emas, balki reprezentativlik tamoyili asosida davlatlar va xalqaro miqyosda solishtirma tahlillar olib boriladi.
Yana shuni aytib o'tish lozimki, o'qituvchilar, maktab rahbarlari va o'qitishning ishonchli ko'rsatkichlarini ishlab chiqish vaqt o'tishi bilan o'zgarishlar yoki ishsizliklar bo'yicha haqiqiy xalqaro taqqoslashlar va istiqbollarni ta'minlashdan iboratdir. Ushbu ko'rsatkichlarning tahlillarini talqin qilish va ta'lim siyosatini va amaliyoti bilan bog'liq manfaatdor tomonlarning 3 guruhiga yo'naltirilgan. Bu birinchisi, ularga o'qituvchilik kasbini rivojlantirishga ko'maklashuvchi siyosatni ko'rib chiqish va ishlab chiqishga yordam berish hamda samarali o'qitish va o'rganish uchun yaxshi sharoit yaratish. Ikkinchisi, o'qituvchilar, maktab rahbarlari va ta'lim sohasidagi mutaxassislar uchun ta'lim amaliyotini muhokamaga taqdim qilish va ularni takomillashtirish yo'llarini ko'rsatish. Va oxirgisi, tadqiqotlar har bir kontent sohasi bo'yicha o'tgan tadqiqot adabiyotlarini yaratish konseptual doirasi aniqlangan hamda talis va boshqa ma'lumotlar yordamida keyingi tadqiqotlar uchun asoslovchi ma'lumotlarni yaratish. Endi keling, mana sizlar bilan talis tadqiqotining ishtirokchilari kim, boshqarish tizimi va tadqiqotning bosqichlari haqida batafsil ko'rib chiqsak. Mana talis tadqiqotida 2008 yili aytib o'tgandek birinchi bosqich bo'lib o'tgan. Bunda 24 ta mamlakat ishtirok etgan. Mana ko'rib turibsizki, bu yerda Avstraliya, Avstriya, Belgiya, Braziliya, Bolgariya, Vengriya, Daniya, Irlandiya va hokazo davlatlar ishtirok etib borgan. 2013 yilda ikkinchi bosqichida esa 37 ta mamlakat ishtirok etgan. 2018 yilning oxirgi davriligi 3-chi bosqichi, bunda 46 ta mamlakatlar ishtirok etgan va mana 4-chi bosqichida 50 ta mamlakat va undan tashqari yana 6 ta mamlakatlar qo'shilishi kutilmoqda. Bu o'sha Shvetsiya, Malta, Avstraliya, Marokash, Peru va Tailand. Bundan tashqari bu davlatlar ichida mana ko'rib turibsiz, 50 ta davlatlar ichida O'zbekiston, Kosta-Rika, Ozarbayjon, Bahrayn, Shimoliy Makedoniya va Chernogoriya mamlakatlari tashkil topgan. Endi o'sha talis tadqiqotning boshqarish tizimi. Talis tadqiqotning iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti OECD tomonidan tashabbus qilinib, ishtirokchi mamlakatlar va iqtisodiyotlar tomonidan boshqariladi. Bu talis tadqiqotining boshqaruv kengashi TGB deyiladi va uning strategik rivojlantirish guruhi muhim qarorlarni qabul qilishda asosiy organlar hisoblanadi. Undan tashqari talis xalqaro konsortsiumi talis sohasida yutuqlarni baholash xalqaro assotsiatsiyasi IEA boshchiligidagi Niderlandiyaning Amsterdam va Germaniyaning Gamburg shahridagi joylashgan bosh idoralarining OECD kotibiyati nomidan xalqaro miqyosda tadqiqot o'tkazish uchun mas'uldir. Aynan IE tashkiloti maktablarni tanlab olish va o'sha ma'lumotlarni shakllantirish bo'yicha IE tashkiloti o'z zimmasiga olgan. Bundan tashqari Kanada statistika markazi hamda ACER ta'lim tadqiqotlari bo'yicha Avstraliya kengashi tashkilotlari IEA tashkilotining hamkorlari hisoblanadi. Bundan tashqari Niderlandiyaning Tibur universitetidagi texnik maslahat guruhi o'sha uslubiy va tahliliy masalalarda qo'shimcha yordam beriladi. Mana endi sizlar bilan aynan talis tadqiqotining 2024 yilda bo'lib o'tadigan asosiy tadqiqotlarni bosqichlarini sizlarga aytib o'taman. Bu bosqichlar 3 ta asosiy bosqichda o'tkaziladi. Mana ko'rib turibsizki, talis tadqiqotiga asosiy tadqiqotiga borguncha 2 ta tajriba sinovidan o'tkaziladi. Bu degani 2022 yil aynan o'sha fevral-mart oylarida tajriba sinovi o'tkaziladi va 1 yildan so'ng 2023 yilda ham tajriba sinovi o'tkaziladi. Bunda farqi nima? Tajribaning birinchisi mana 2022 yilda o'tkazilayotgani, bunda faqatgina o'sha ko'p davlatlar emas, balkim o'sha har bitta davlatdan 10 ta maktab
tanlab olinadi va o'sha ma'lumotlar so'rovnoma tarzida o'tkaziladi. Keyingi 2023 yilda bu asosiy tajriba sinovi hisoblanadi. Talisda bu ma'lumot bu tajriba sinovida 30 tacha maktablar ishtirok etadi. Va mana u tajriba sinovi o'tkazilgandan so'ng 2024 yilda o'sha fevral-aprel oylarida asosiy tadqiqot o'tkazilishi rejalashtirilgan. Mana ko'rib turibsizki, hisobot va tahlil qilish yillari bu 2024 yilda o'sha barcha hujjatlar IA va OECD tashkilotlariga taqdim etiladi va 2025 yil oktyabr oyigacha ma'lumotlar уже o'sha ma'lumotlar natijalar e'lon qilinadi. Endi hozir sizlarga mana bosqichlarni aytib o'tdim. Endi aynan maktablar va o'qituvchilarni tanlab olish qanday amalga oshirilishini sizlarga aytib o'taman. Mana ko'rib turibsizlar, ta'lim tadqiqotini bosqichlarini aytib o'tgandan keyin bu dasturning namunalar dizayni ushbu tadqiqotning OECD texnik shartlari aynan o'sha to'g'riga muvofiq avvalgi sikllarga nisbatan o'zgarmagan. Bu degani o'sha tanlab olish maktablar soni hamda o'qituvchilar soni o'zgarmagan va aynan 2024 yilda ham asosiy tadqiqot va tajriba sinov jarayonlarida ham aynan mana ko'rsatib o'tilgan raqamlarda amalga oshirib boriladi. Mana yuqorida aytib o'tgandek, tajriba sinov uchun 30 ta maktab tanlab olinadi. Bu 2023 yilda bo'lib o'tadigan maktablar tasodifiy tarzda tanlab olinadi. Bu o'sha IA'ning dasturi random orqali amalga oshiriladi va asosiy tadqiqot uchun esa 200 ta maktab tanlab olinadi va har bir tanlangan maktabdan 20 nafar o'qituvchilar tanlab olinadi. O'qituvchilarni tanlab olish ham alohida maxsus dastur vositasi orqali talab olinadi va undan keyingina уже maktablar bilan bog'lanish jarayoni boshlanadi. Mana shuni aytib o'tishim lozimki, aynan shunaqa savol bo'lishi mumkin. Aynan 20 nafar o'qituvchilar bu qaysi sinfdagi o'qituvchilar qatnashadi degan savol. Bu tabiiy. Mana biz hozir tarix tadqiqotida qatnashishga muvaffaq bo'lganmiz va biz ikkinchi ICD bu ikkinchi xalqaro ta'lim bosqichli darajasi talab olingan. Bunda 5-chi va 9-chi sinf dars beradigan o'qituvchilar ishtirok etadi. Aynan 5-chi va 9-chi sinflarda dars beradigan o'qituvchilardan iborat bo'ladi. Har bir ishtirokchi mamlakatlar maktablarning namunalari markazlashtirilgan holda to'planib, shundan so'ng milliy markaz jamoalari o'qituvchilarni tanlash uchun konsortsium tomonidan taqdim etilgan dasturlardan foydalanadi. Bu degani aynan maktablarda o'sha xalqaro tashkilotlar tanlab bersa, maktab o'qituvchilari o'sha milliy markaz maxsus dasturiy vosita orqali amalga oshiriladi. Endi mana sizlar bilan keyingi aynan eng muhim jarayonga o'tamiz. Bu TALIS dasturining TALIS tadqiqotining aynan tahlillari nimaga e'tibor beriladi, qanaqa tahlillar olib boriladi va shu kabi sizlarga muhim bir informatsiya o'sha ma'lumotlar yetkazib berishga harakat qilmoqchiman va asosiy bo'lgan ma'lumotlarni hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu ma'lumotlar asosan 2000 o'sha oxirgi davrda olingan 2018 yilda o'tkazilgan tadqiqotning natijalari. Mana hozirgi ekranlarda ko'rib turibsizlar, bu diagrammada o'qituvchilar va direktorlarning o'sha mavjud bo'lgan rasmiy ta'limning eng yuqori darajasi bo'yicha foiz ko'rsatkichlari berilgan. Mana ko'rib turibsiz, ikkita diagramma ikkita qatorga bo'lingan. Bu birinchisida o'qituvchilar va o'sha o'qituvchilarda nechta mamlakatlarda nechta foiz egallaganligi va maktab direktorlari. Bu yerda nimani ko'rsatib o'tgan? Bu yerda har bitta o'qituvchi va maktab direktorining o'sha ma'lumoti, qanaqa ma'lumotga egaligi. Aytaylik, mana ko'rib o'tiribsizlar,
mana oq rangi bilan belgilangan bu o'rta maxsus kasb hunar ta'limidagi past, kul rangi bo'yalgan bu o'rta maxsus kasb hunar ta'limi va keyingilari mana bakalavr darajasi, magistratura va PhD darajasi ko'rsatib o'tilgan. Shuni ta'kidlash o'tib lozimki, mana hozir ko'rinib turibdiki, Slovakiya, Portugaliya, Xorvatiya, Finlandiya, Chexiya, mana Italiya kabi davlatlarda maktablarning direktori va o'qituvchilari ko'pincha o'sha magistratura darajasiga ega bo'lganlar 90% dan oshiq. Bu degani o'sha davlatlarning ta'limga bo'lgan e'tibori aynan o'sha direktor o'qituvchilarning ma'lumotiga, darajasiga e'tibor berishi juda yuqori. Mana ko'rib o'turibsizlar, lekin shuni e'tiborga tortish loyiqki, mana bilasizlar, PISA tadqiqotlarining natijalari e'lon qilingan 2018-yildagi natijalarga ko'ra, bilasizlar, mana Osiyoning 3 ta yuqori davlatlari yuqori o'ringa ega bo'lgan. Shu birinchi uchlikka Yaponiya, Shanghai hamda Singapur davlatlari o'rin olgan. Lekin aynan o'sha 3 ta davlatlarning o'qituvchilarining darajasini ko'rsak, Yaponiyada o'sha magistratura darajasi o'qituvchilarning 10.6%. Shanghayda 12.7%, Singapurda esa 24.4%. Bu degani umumiy olganda o'sha davlatlarning o'qituvchilari va maktab direktorlarining darajasi magistratura darajasiga ega bo'lmasa ham, PISA tadqiqotida yuqori o'ringa o'quvchilarining aynan o'sha o'quvchilari, mamlakatlarning o'quvchilari yuqori natijaga ega bo'lishgan. Umuman olganda, so'nggi 10 yil ichida ko'plab mamlakatlarda magistrlik va doktorlik darajasi bilan o'qituvchilarning ulushi ortib bormoqda. Va keyingi taqdimotimiz bu o'sha Talis tadqiqotining olib borgan tadqiqoti. Bunda o'qituvchilar tomonidan bir hafta davomida o'qitishga sarflangan astronomik soatlarning o'rtacha soni. Bu ham juda muhim, chunki har bitta davlatning kuvani ko'rib turibsiz nech soat vaqt ajratganligi bir hafta davomida. Mana bizga yaqin bo'lgan davlatimiz bu, mana Qozog'istonni olsak, Qozog'istonda o'rtacha bir hafta davomida 15 soat sarflanadi, a bu esa boshqa davlatlarga nisbatan eng past ko'rsatkich. OECD mamlakatlarida o'qituvchilar boshlang'ich bosqichida yiliga o'rtacha 1044 soat, boshlang'ich bosqichida esa 784 soat, umumiy o'rta ta'lim o'sha bosqichida 703 soat va yuqori sinflarda 657 soat dars berishadi. Bu OECDning o'sha o'rtacha natijasini olganda. OECD mamlakatlarining yarmidan ko'pida o'qituvchilarning ta'limning har bir bosqichida darsdan tashqari ishi, jamoaviy bitim va shartnomalar kabi rasmiy hujjatlar bilan tartibga solinadi va bu hujjatlarda o'qituvchi mamlakatlarda bo'lish kerak bo'lgan sinf va darsdan tashqari soatlarning soni yoki ishining barcha turlarini bajarish uchun umumiy soatlar ko'rsatilgan. Masalan, Shvetsariyada o'qituvchilarning bir o'quv yili uchun umumiy ish vaqti jamoa shartnomasi tasdiqlanadi va maktab rahbari bu vaqtni haftaga taqsimlash to'g'risida qaror qabul qiladi. Shu jumladan o'qituvchilarning sinf va darsdan tashqari ishlari uchun sarflanadigan vaqtlarini ham inobatga olinadi. Italiyada esa o'qituvchi yiliga 80 soatgacha hamkasblari bilan darsdan tashqari ishlarga vaqt ham ajratish lozim. Shundan 40 soatini pedagogik kengash va ota-onalar bilan uchrashuvlarga, qolgan 40 soatini esa o'qituvchilar bilan uchrashuvlarga ajratish kerak bo'ladi. Buni ko'rib turibsizki, buni nima uchun aytayapman? Har bitta o'qituvchi o'zining dars taqsimotini, umuman olganda o'z vaqtini reja asosida, vaqtini ham shartnoma asosida direktor bilan taqsimlab olinadi. Bu degani har yili direktor o'qituvchi o'z faoliyatini boshlagandan keyin unga dars soatiga necha soat vaqt ajratilishini, maktabdan tashqari ishlarga necha soat dars vaqtini ajratishini, ota-onalar bilan uchrashuvga va hokazolarga ko'p mamlakatlarda vaqtni taqsimot qilgan ravishda
davom ettiriladi faoliyati. Mana biz mana yaqinda Finlandiyada mana Finlandiyani ham olsak, Finlandiya o'qituvchilarining ish haftasi davomiyligi eng qisqa vaqtlardan biri hisoblanadi. Mana haftasiga 3 soat sarf vaqt ajratiladi. Boshlang'ich va o'rta maktab o'qituvchilari o'qishga har yili OECD o'rtacha ko'rsatkichidan 100 soat kamroq sarflaydi. Boshqa barcha vazifalar uchun darsdan oldingi va keyingi ishlar, maktabni rivojlantirish, hamkasblar va ota-onalar bilan jamoaviy ishlash jamoa shartnomasida boshlang'ich sinf o'qituvchilari uchun haftasiga 3 soatli ish va o'rta maktab o'qituvchilari uchun 2 haftada 3 soatga belgilangan. Bu degani o'sha Finlandiya ko'rib turibsiz, ko'proq darslarga ko'proq vaqt ajratganligini ko'rib o'turibmiz. Mana keyingi tahlilimiz, bu ham juda qiziq, Talis tadqiqotining o'sha qisman o'qituvchilarning kasbdan mamnunligi haqida foizlar ko'rsatkichida berilgan. Mana birinchisi o'sha rang ko'ryapsiz, 5 ta rangga ajratilgan. O'sha birinchisi o'qituvchi bo'lishga qaror qilmaganimda afsusdaman degan savolga mana birinchi ko'rib turibsiz. Mana men yaqin o'zimizga yaqin mamlakatlar va o'sha yuqori o'ringa ega mamlakatlardan o'rin olgan mamlakatlardan tahlilini ko'rsatishga sizlarga nima qildim, harakat qildim. Bu yerda mana Singapur, Rossiya, Yaponiya, Finlandiya hamda Qozog'iston davlatlarining o'rtacha natijalari ko'rsatilgan va mana o'sha birinchi savolga o'qituvchi bo'lishga qaror qilganimda afsusdaman deganda ko'proq Qozog'iston mamlakatining o'qituvchilari 17%ga natija ko'rsatilgan. Keyingisi mana ehtimol boshqa kasbni tanlash yaxshiroq bo'lar edi deganda mana ko'rib o'turibsiz, Singapur davlatining aynan o'sha o'qituvchilari 48% o'qituvchilari shuni tanlagan va shu kasbni boshqa kasbga almashtirishga ko'proq o'zini undagan. Keyingisi menimcha o'qituvchining kasbi jamiyatda qadrlanadi deganda aynan o'sha Singapur mamlakati eng yuqori natijaga ega bo'lgan. Eng past esa Yaponiyada. Mana ko'rib o'turibsiz, jamiyatda qadrlanish degan o'qituvchining fikriga ko'ra 34% Yaponiyada shu o'qituvchilarda jamiyatda qadrlanishi bo'yicha natijaga ega bo'lgan. Keyingi savol bu, agar men yana qaror qabul qila olsam, yana o'qituvchilik kasbini tanlagan bo'lar edim degan savolga mana yuqori Singapur 82%, Rossiyada mana 75%, Yaponiyada 55%, mana Yaponiyada ham bu o'sha hozirgi ko'rsatib o'tilgan davlatlar ichida eng pastroq va Finlandiyada 79%, Qozog'istonda 67% va mana iqtisodiy hamkorlik tashkiloti o'rtacha ballarini o'sha mamlakatlarda olganda 76% natijaga ega bo'lgan. Va oxirgi savol bu o'qituvchilik kasbining afzalliklari uning kamchiliklaridan ustun turadi deganda mana ko'rib turibsizlar natijalardan. Bu yerda ham mana Finlandiya mamlakati eng yuqori ball bo'lsa, Rossiya davlatida esa Rossiya mamlakatida 65%da ko'rsatgan. Keyingi tahlilimiz bu qisman o'qituvchilarning ish faoliyatidan mamnunligi haqida. Birinchisi, agar iloji bo'lsa men boshqa maktabga borishni xohlar edim degan fikrga ko'proq mana Singapur davlati 39%ga shu fikrga qo'shiladi. 39% o'qituvchilar shu natijani ko'rsatgan. Rossiyada esa mana eng kam foiz bo'lib turibdi, 12%. Keyingi savolimiz, men ushbu maktabni yaxshi ish joyi sifatida tavsiya qilaman deganda o'rtacha olganda mana natijalar 70dan 88%gacha ko'rsatilgan. Yaponiyada 66% ekan. Ko'p o'qituvchilar mana ko'rib turibsizlar har bitta mamlakatli nechi foiz ko'rsatganligi. Keyingi savolimiz, men o'z faoliyatim natijalaridan mamnunman deganda aytaylik Finlandiya davlati mana 94%ga shu fikrga qo'shilsa, Yaponiyada esa 49% natijaga ega bo'lgan.
umuman olgan keyingi savolimiz bu umuman olganda men o'z ishimdan mamnunman deganda mana ko'rib o'tiribsizlar yana o'sha davlatlarning natijalari bu yerda Rossiya va Qozog'iston davlatlarida 91% natija ko'rsatilgan, aynan Yaponiyada 78% natija eng past natija shu davlatlar qatorida ko'rsatilgan. Keyingisi menga bu maktabda ishlash yoqadi deganda Singapur davlatida mamlakatida 85%, Rossiyada 90%, Yaponiyada 78%, Finlandiyada 87% va Qozog'istonda 91%. Endi keyingi tahlilimiz bu o'sha Thales tadqiqotining qaysi aynan shu savolga javob berilganligi, o'sha qaysi mamlakatlarda o'qituvchilar yuqori maqomga ega ekanligini sizlarga ma'lumot sifatida ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu juda qiziq ma'lumot. Aynan o'sha Warke Foundation Global Teacher Status Index tahliliga ko'ra, Xitoy, Malayziya, Tayvan, Rossiya va Indoneziyadagi o'qituvchilar dunyodagi eng yuqori maqomga ega ekanligini ma'lum qilgan. O'qituvchi maqomi va PISA natijalari o'rtasida aniq ijobiy munosabatlar mavjud. O'qituvchi maqomi yuqori bo'lgan mamlakatlarda, aytaylik o'sha Xitoy, Tayvan va Singapur o'qituvchilar maqomi past bo'lgan mamlakatlarga qaraganda Braziliya va Isroil kabi o'quvchilarning natijalari yuqori. Biroq o'qituvchi maqomi va o'qituvchilar maoshi o'rtasida munosabatlar zaif ijobiy. O'qituvchilar maqomi yuqori bo'lgan ko'p mamlakatlarda, shu jumladan Xitoy, Malayziya, Hindiston va Indoneziyada o'qituvchilarning maoshi shunga qaramay past darajada qolmoqda. Xuddi shunday o'qituvchilar maqomi nisbatan past bo'lgan ko'p mamlakatlarda, aynan o'sha Ispaniya, Germaniya o'qituvchilar maoshi nisbatan yuqori. Shuningdek, o'qituvchilarga bo'lgan hurmat qanchalik baland bo'lsa, ota-ona bolasini o'qituvchilik kasbiga undashi ehtimoli shunchalik yuqoriligi ekanligini aniqladi. Shunga qaramay, tadqiqotchilarning fikricha o'quvchilarning yuqori natijalarga erishish uchun yuqori maosh ham, yuqori o'qituvchi maqomi ham zarur. Mana ko'ryapsizlar, bu juda qiziq bir informatsion ma'lumot berib o'tilgan. O'sha Thales tadqiqotining olib borilgan tadqiqotlariga ko'ra. Endi mana bevosita Thales tadqiqotida ishtirokchi mamlakatlar uchun umumiy tavsiyalar, qanaqa tavsiyalar berib o'tilgan. Bu ham o'sha 2018-yilda bo'lib o'tgan tadqiqotlarning tavsiyalari, o'sha Thales tadqiqoti butun dunyo bo'yicha umumiy tavsiyalar berib o'tgan. Birinchisi bu malaka oshirish kurslari ko'proq maktabdagi amaldagi jarayonni o'rgatishga qaratilib, biror bir tayanch maktablarning bazasidan olib borilishi kerak. Bunday kurslar o'qituvchilarni birgalikda faol rivojlantirishiga hissa qo'shadi, ularning zarur bilim va ko'nikmalariga ehtiyojlarini qondiradi. Shuningdek, ma'lum bir maktabning xususiyatlariga moslashtiradi. Ikkinchisi, bu kasbiy malaka oshirish bilan shug'ullanish uchun vaqt ajratish zarur. O'qituvchilarning katta qismi vaqt yetishmasligi ularning to'liq rivojlantirishiga imkon bermasligini ta'kidlashdi. Singapur singari dunyodagi eng muvaffaqiyatli ta'lim tizimlarida o'qituvchilarning malakasini oshirishga ular faoliyatining ajralmas qismi sifatida e'tibor qaratishadi. Va oxirgisi, o'qituvchilar yetishmasligi muammosini hal qilish uchun boshqa sohadagi odamlar uchun o'qituvchilik kasbiga kirishning turli xil muqobil yo'llarini topish uchun bunda adekvat va sifatli o'qitishni ta'minlash mexanizmlarini yaratish zarur. Hurmatli ustozlar, mana har bitta shuni eslatib o'tish lozimki, men sizlarga shuni aytib ketmadim. Har bitta slaydimning tagida o'sha havola ko'rsatilgan. Agar qiziqayotganlar bo'lsa, o'sha havola orqali kirishlari mumkin. U yerda faqat har bitta tahlil rus tili hamda ingliz tilida olib borilgan. Sizlarga tavsiya etaman. Juda ham qiziqarli tahlillar bor. Men sizlarga hozir bu taqdimotimda juda qisqacha ma'lumotlar yetkazganman. Aynan kimga juda ham muhim, juda ham qiziqarli bo'lsa, o'sha ma'lumotlarni rus tili va ingliz tilida bemalol o'qib olish mumkin.
Mana sizlarga hozir aytib o'tgan tadqiqotim bo'yicha qisqacha ma'lumotlar shunday iborat edi. Sizlarning e'tiboringiz uchun rahmat.